Bugün tongda atoqli o'zbek mutafakkiri, büyük shoir Alisher Navoiy haykali poyida bizorlik qilib turgan yigit ishtirokidagi rolik ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Holat o'rganilganda mazkur voqea Kattaqo'rg'on shahridagi Alisher Navoiy nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida ro'y berganligi aniqlandi. Ushbu holatga aniqlik kiritish maqsadida bugun Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limiga tashrif buyurdi. Assalomu alaykum hammaga. Men Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahrida 1997-yil 19-fevral kuni tug'ilganman. Ismim Pardayev Inomjon Azatulloh o'g'li. 2021-yil 10-may kuni ijtimoiy tarmoqlarda video tarqatdim. Alisher Navoiyni siymosini masxara qilib, bu ishimdan juda ham qattiq pushaymonman. Buni buncha nima darajaga bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Axir juda ham katta xato qilibman. Butun O'zbekiston yuzini yerga qaratibman. Hammalaringizdan chin yurakdan kechirim so'rayman. Men bu darajaga bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Qilgan ishimdan juda ham qattiq pushaymonman. Kechirishlaringizni so'rayman. Iltimos qilib. Kechirasizlar. Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi leytenant Bozorboyev Alisher Berdimov bo'ldi. 2020-yil 10-may kuni o'sha internet ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni TikTok, WhatsApp, Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarda Kattaqo'rg'on shahrida yashovchi aqsli shaxs o'zini shu jamiyatdagi noqonuniy xatti-harakatlari bilan tarqatgan videoroligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha hozirgi kunda Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.